ko'rsatuvni nomiga muvofiq sayohat. Ha, sayohat qanday qilib dengiz bo'yiga kelmasligimiz mumkin edi bu sayohat davomida? Buning ustiga bugun Indoneziyada Hayit bayrami munosabati bilan musobaqalar ham biroz keyinga surilgan edi va mana shu fursatdan foydalanib va Xayrulla akani qanday qilib Indoneziyaga borib, dengizni ko'rmay ketishimiz mumkin, malomatga qolamiz-ku degan gaplariga gaplarni asos qilib aynan mana shu yerga sohil bo'yiga kelishga qaror qildik. Shunchalik suv bo'yiga kelishga tayyorgarlik ko'ribmanki, hozir Zohid yangi kalta libosda kelgan, men esa naryoda tashlab qo'ydim, hali yana qalin suskalarni. Yo'q, siz o'zingizcha sportchiga o'xshamoqchi bo'ldingiz-da. Atrofdagilar bilib qolishyapti, atrofdagilar. Bundan tashqari Xayrulla akam biroz avval so'zlab berdilar, Amerika Qo'shma Shtatlarida ham Tinch okeanini ham Atlantika okeanini ko'rgan ekanlar va shamol keladi, salqinroq bo'ladi shahardanga nisbatan iqlimi sohil bo'yida deganlar uchun, menimcha bilganlar uchun yengi uzun kiyib oldi. Biz endi shu vohadan tashqariga chiqmagan yigitlar yengi kaltada yuramiz. Lekin menimcha pushaymon bo'lmayapsiz. Yo'q, juda ham iqlim yoqimli, shabada esib turibdi. Endi shabada ko'rinmaydi-ku, hozir sizlarga tushuntirib bera olmaymiz endi. Buning uchun Yava dengizi dedizmi? Nima uchun Yava deb nomlangan bu? Chunki Yava oroliga yaqin bo'lganligi uchun. O'zim shu Xayrulla aka dengizlarga nom berilishida mana shu hududdagi odamlar shu haligi do'ppisini otib shundan 500 metr sanab yog'ini o'lchab olaver deganidek nomlarimi? Ha, nomlarini bergan. Chunki Filippin dengizi, Malay dengizi, ha, boshqa dengizlar. Bu oldin davlat Andaman dengizi ketaveradi. Birinchi tuxum paydo bo'lganmi, tovuqmi dedi-yu, o'shanga o'xshatib oldin dengiz nomi paydo bo'lganmi yoki shahar nomi desa ham bo'ladi. Lekin buni javobi bo'lsa kerak. O'zi umuman Indoneziya nafaqat mana shu orollar 17 mingta orol tutashuvi, to'qnashuvi desak bo'ladi. Umumiy hamma masalada ham mana shu tolerantlikni, mana shu birdamlikni ko'ryapmiz. Ya'ni nuqtalarni topishga muvaffaq bo'lyapmiz, to'g'rimi? Ha, buni dinda ham ko'rsa bo'ladi, madaniyatda ham ko'rsa bo'ladi. O'sha eski sivilizatsiyalardan qolgan madaniyatlar ham mana shu yerda to'qnashgan. Chunki bilsangiz, o'zi insoniyatni yaralishi avvalgi ota bobolarimiz hammasi dengizni bo'yida hayot tarzini boshlashgan. Sababini bilasizmi? Nima uchun shunaqa bo'lgan? Chunki hayvonlar suv bo'yiga kelib turganda dastlabki ovlar mana shundan so'ng amalga oshirilgan. Chunki keyinchalik o'rmonga chiqishga majbur bo'lgandan keyin odamzod albatta boshqa imkoniyatini ham ishga solgan. Shuning uchun endi biz bugun ov qilishga kelmadik degan umiddamiz. Faqatgina mana shu manzarani kuzatamiz, sizning e'tiboringizga havola etamiz. Tomosha qilishda davom etamiz. Xayrulla aka, qadimda odamlar suvni bo'yida yashaganiga sabab sifatida tayyor suvga kelgan hayvonlar haqida gapirib o'tdingiz, ya'ni ularni ovlash osonroq bo'lgan deb. Yana bitta variant sifatida baliq oviga keyin o'rgangan deyishimiz mumkin. Lekin indoneziyaliklar menimcha bor ekan o'sha ayrimlari baliq tutish bilan shug'ullanyapti, ko'ryapmiz. Lekin o'zi o'xshash jihatlari ko'pda, bizda ham shunday uchrab turadi-ku, qima degan narsani qilish qiziq-ku o'zi odamga. Qima degan ekan. Ha, chunki mana bu yerda yozib qo'yibdi-da, baliq tutmang deb qo'yibdi. Tilarang. Nemasing? Ana shunga qaramay, baribir havaskorlar baliq tutishyapti. Lekin biz yaxshilik qildik bularga. Faqatgina O'zbekistonga taqdim etyapmiz, Indoneziya hukumatiga uzatmadik. O'zi bular ham shubha bilan qarayapti bizga. Yo'q, unaqalar orqasi o'z bir xilmizu qo'yinglar dedi. Zohid, mana shunaqa xordiq qolgandan ko'ra, xordiq chiqargandan ko'ra qayiqqa chiqqanimiz yaxshiroq, qayiqda yaxshiroq menimcha. Suvlarni rangi ham boshqacha. Endi shunaqa ko'rinsa kerak, lekin bizdan O'zbekiston milliy bog'i degan suv shunaqa ko'rinadi ularga, qayerga boradigan bo'lsa. Xayrulla aka, bu qayiqchi bilan gaplashib qo'ygizmiz, qaytib kelishimiz kerak. Qaytib kelishimiz kerak. Chunki sohildan ancha uzoqlashdik. Agar menga ishongan bo'lsangiz, borib demak, Malayziyaga ketdik. Chunki bu Malayziya tomonga boradigan.
suzishni bilasizmi? Shuncha tilni o'rgangandan ko'ra, dedim. Buni suzish bilmayman. Shuncha suzish bo'yicha musobaqalarga bormayman. Ijola qildim. Hechqisi yo'q, mana bu yerda qaro halqalari bor. Juda bo'lmasa bitta ekan. Harun aka, endi tomoshabinlarimiz o'ylashi mumkin, bu ikkalasi nima, bu faqat sayohat qilishga borganmi deb. Ya'ni bizda asosiy vazifamiz baribir musobaqalar haqida ma'lumot berish. Shuning uchun keling, mana shu ajoyib bir sayrdan foydalanib, Osiyo o'yinlari haqida ham fikr yuritaylik. Bilaman, siz kecha futbolchilarimiz bilan gaplashdingiz. Futbolda nima gaplar futbolda? Futbolda terma jamoamiz guruhda birinchi o'rinni qo'lga kiritgandan so'ng o'zining raqibini kutdi va Gonkong terma jamoasi nimchorak finalda terma jamoaga qarshi maydonga tushadigan bo'ldi. O'zi ma'lum edi stadioni. 3-ta o'yinni Bagor shahrida o'tkazgan bo'lsa, bu g'arbiy tomonda, endi biroz sharqiy tomonga qarab masofasi deyarli bir xil ekan mehmonxonamizda. BKC deb nomlanadigan shaharchada o'tkazilar ekan. Kecha Aliboyev bilan gaplashganimizda bu BKC. Good, bro. Ha, qayiqingiz qo'rqityapti odamni. Qo'rqmayman bu. Qayiqmi, ayiqmi bu? Hali qayerga kirdim, BKC'ga boradi. Motor o'chib qolgandek bo'ldi. Gonkong terma jamoasi bilan bahs olib boradi. Ana shu stadiongacha 42 soat yurishibdi. Va keyin mashq o'tkazadigan joygacha ham 5 soat ketgandi. 1 soatlik mashg'ulot uchun 5 soat yo'lda yurishgan. Men hazillashib so'radim, bu natijaga ta'sir qilmaydi desa, yo'q, bizga qaytanga mana shunday mashaqqat bilan boradigan bo'lsak istalgan raqibni yengamiz dedi. Terma jamoamiz oldida Gonkong bilan bo'ladigan uchrashuvdan keyingi sinov og'irroq deb o'ylayman. Eron va Koreya terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv g'olibi bilan o'ynaymiz. Xayrli aka, oxirgi yani Eron Koreya gapirmang. Oxirgi gaplashganimizda siz Pokistonni taxmin qilgan edingiz, guruhda vaziyat o'zgarib ketib, Pokistonda rostdan futbol yo'q ekan. Ular guruhda qolib ketishdi. Siz bor deyotgandingiz-ku. Shular isbotlashga harakat qilishdi-da, shu Zohid degan yigit bizda bor deb o'ylayapti. Isbotlab qo'yaylik, umuman futbolga aloqamiz yo'q. Anarki qayiq bizkidan chiroyliroq ekan. Gapni aylantirmang. Bu qayiq lekin menimcha savdodan kelyapti deyman. Eng zo'rini biz ijaraga oldik. Endi qayiqni e'tibor qilmang, anaqadan suv o'tayotganiga e'tibor qilmang. Qayiq, men aytmoqchi edim, qayiqni zo'ri shu dengiz o'rtasida bilinadi deyishadi. Yana bir bor Jakartaga qaytadigan bo'lsak, Indoneziyaning boshqa hududlari haqida gapirmayapmiz, sababi Bagordan boshqa joyga borganimiz yo'q. Darvoqa futbolchilarimiz borgan joydan bir yarim soat yana ozroq yurilsa, u yog'i endi Atlantika okeaniga tutashib ketadi. Bu Yava dengizi Tinch okeaniga ulanib ketadi. O'zi Indoneziya Yava oroli bir ajoyib joyda joylashgan. Umuman o'sha 17 mingta orolning barchasi bir qandaydir qiziq geografik nuqtai nazardan joylashgan. Bilasizmi, bor yo'g'i 6 mingtasida aholi yashaydi. Hattoki orollarning soni ko'pligi shunchalik darajada imkoniyat beradiki, agarda siz biron bir mehmonxonani ijaraga olmoqchi bo'lsangiz, mehmonxonachi sizga oroli bilan birga berar ekan, qarang. Ichida o'sha xizmat ko'rsatadigan servislar bilan birga. Oroli bilan. Oroli siz deb. Orolsiz bo'lsa unda kemada yashaysiz. Demoqchi bo'lganim, Jakarta haqiqatan ham har tomonlama o'ziga xos shahar ekan, ya'ni geografik hududdan ham joylashuvi nisbatan, aholisi nisbatan, bu yerdagi madaniyatlarning to'qnashuvi, umuman shaharning o'ziga xos ko'rkamligi, mana bunday osmono'par binolari, barcha-barchasi ochig'i yaxshi taassurot qoldiryapti. Mana hattoki o'sha aholi uchun o'zi 30 millionga yaqin fuqaro istiqomat qiladi Jakarta shahrining o'zida. Va ularning dam olishlari uchun sharoitlar qilingan, xususan mana sohil bo'yida ham ko'rayotgan bo'lsangiz, mana ko'prik bu yerda kelib oilaviy dam olish mumkin. Shaharning issiq havosidan qochib bu yerga hali dengizdan kelayotgan shabadani his qilib dam olish mumkin. Zohid, endi ta'bir joiz bo'lsa ham aytaman, o'zimizni Chorvoqqa o'xshar ekan. Ya'ni sal shahardan tashqaridagi yigitlarimiz mehnat qilishyapti, ko'ryapmiz. Mana kecha taekvondo bo'yicha bellashuvlarda Dmitriy Shokin ajoyib sportchi, o'zi
yaxshi yigit deyman va finalga chiqdi eronlik raqibi bilan bitta golden score, ya'ni bitta qaltis berilgan zarba ham endi o'zi professional sportda qaltis zarbalar bo'lmaydi-yu. Kichikgina xato musobaqa taqdirini, ya'ni oltin medal taqdirini hal qiladi. Kecha afsuski Shokin o'sha o'zining imkoniyatidan foydalana olmadi va xolanki bir necha bor zarba berdi. Endi taekwondoda detektorlar bor, protektorga ulangan. Ya'ni zarba ketgandan keyin projektorga ulanadi. Projektor yonish kerak. Yonmay qoldi. Boshqa narsani so'ramoqchiman. Zohid, mana ichida yuribsiz. Terma jamoamizni ko'pgina, ayniqsa kurashchilari, jangchilari finalda yutqazib qo'yishyapti-da. Bu finalda yutqazib qo'yishganiga bir kunda bo'ladi endi 2-3 ta o'yinlar, janglar. Shu setkani qiyinlashgan tomondan kelishyaptimi? Shu ham sabab bo'lyaptimi deb o'ylayapman. Yo'q. To'g'ri, qura tashlanganda o'sha omad qaysi tomonga tashlashiga ham ko'p narsa bog'liq, lekin finalgacha yetib kelyapti-ku. O'sha yo'lida jiddiy raqiblarni ham yengib kelayotganlari bor. İkinci mesele bu, o'sha finalga yetib kelguncha kuchini sarflab qo'yayotganligi va yana bir bor, kim jismonan yaxshi tayyor bo'lsa va taktik jihatdan yaxshiroq tayyorgarlik ko'rgan bo'lsa, o'sha g'alaba qozonyapti finalda. Baribir bu yerda sportning asosiy prinsipi o'z so'zini aytyapti. Men nima uchun so'rayapman? Hozir futbolda ham shunaqa bo'lib qoldi-da. Qiyin tomondan borishga to'g'ri kelyapti. Gonkong terma jamoasi yomon terma jamoa emas. Tashashadi. Yaxshi terma jamoa deb bemalol ayta olamiz. Keyin Eron yoki Koreya bilan chorak finalda yo'q o'ynashimizga to'g'ri kelyapti. Keyin agar nasib bo'lsa chiqsa yarim final baribir futbolchilarga, sportchilarga ta'sir qiladi bu narsa. Ayniqsa bir kunda agar 3 tami 4 ta men oldinlar u qadar qiziqmasdim. Kuzata turib shu narsaga amin bo'ldimki, o'sha birgina zarbani kifoya qilmagani ko'proq qiyin setka tomondan kelganligimi deb o'ylayapman. Balkim noto'g'ridir gap. Bilmadim. Lekin finalni his qilish kerak har qanday sportchi, to'g'rimi? To'g'ri. Bitta narsani aytmoqchi edim, siz ham sharhlovchi sifatida finalni his qilishni xohlagan bo'larmidingiz? Ya'ni savolim shundan iboratki, bevosita stadiondan turib final bahsini sharhlashga qiziqishingiz qanday? Endi men-ku qiziqaveraman. Futbolchilarimiz biz shu yerdan sharhlashimizga qiziqishayotgan bo'lsa, finalga chiqsin. Demak, harakat qilamiz unda. Agar futbolchilarimiz final bosqichiga chiqsa, unda biz ham bevosita finalni shu stadiondan turib sharhlashga, endi bilmadim qanchalik darajada maqsadlarimiz bor. Men bilan birgalikda siz juftlikda sharhlaysiz-ku, lekin har holda harakat qilamiz. Baribir yerda odamlar ekanmiz, suvga ixtisoslashmagan ekanmiz. Odam cho'chishiga sabab bo'ldi. Pifagor gapi bor-ku, dengizdagilar na tiriklar, na o'liklar safiga kiradilar dedik-ku. Hozir samolyotga tushadi ko'proq. Yo'q, ular hali ikkita tomonga ham qo'shmay turinglar degan. Ular oldin sohilgacha borib olishsin, keyin tirik bo'lishadi. Shuning uchun oyog'ing yerdan uzilmasin deganda ham hikmat ko'p ekanda. Suvga tushinglar ayt faqat. Suvga hadib tushaverma degan ekan. Mana shunday navbatdagi sayohatimiz Yava dengizida o'tdi, qadrli do'stlar. O'sha o'yinlar esa davom etadi. Sportchilarimizning asosiy ishtirokchilari hali oldinda o'ylaymiz va biz hali sizga qiziq-qiziq voqealarni so'zlab berishga harakat qilamiz. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling.